Ushbu videoda ko'rayotgan ko'zlaringiz jannatda Allohning jamolini ko'rsin. Do'stim, keling men niyat qilaman, yo'qsa kanalga obuna bo'lasiz. Sizning zurriyotingizda Baytullohning imomlari chiqsin, hofiza Qur'onlar chiqsin. Do'stim, siz O'zbekiston, Qirg'iziston fuqarosiz. Bir kunda sizlarga kirdi-chiqdi xizmatlarini samolyotda taklif qilamiz. Alloh haringizni bergur, joningizni qiynamasdan bir kunda gransiya xizmatdan foydalansa bo'ladi. Keling, ketishni syomka qilyapti. Tojikistonga ham, brat. Bor, bratishka, Tojikiston fuqarosi bo'lsa ham, bor yo'g'i bir kunda samolyotda kirdi-chiqdi xizmatini taklif qilaman. Tojikiston fuqarolari samolyotda uchadi, Tyumenga boradi. O'zimizda sizga o'xshagan shustri voditellarimiz bor ekan. Sizdan ham shustri, hali qo'ydi og'zidan cho'p olmaganda ular. Ana shu voditellarimiz shunday Tojikiston fuqarolarini gransiya qildirib, yana Tyumenda aeroportiga olib borib qo'yadi. Tyumenda aeroportidan keyin agar Moskvadan bo'lsa Moskvaga, Piterdan bo'lsa Piterga uchib boradi uka. Arzon narxda qilib beraman. Jaqqa javob berib, Tojikiston bapesh deb turib kommentariyani bum qilib portlatib yuboringlar do'stlar. Aynan Tojikiston fuqarolari uchun ham bir kunda kirdi-chiqdi xizmatini taklif qilaman. +7 kodi bilan 921 762 25 00 raqamlariga murojaat qilasizlar. Jigar kommentariyada Tojikiston bapesh deb Oybek Hara deb yozib chiqib ketinglar.